Payg'ambar alayhissalom davrlarida ham alohida sarkarda sahobalar, urushish strategiyasini biladigan sahobalar bilan Rasululloh alohida suhbat qilardilar va ularning gaplarini qabul qilardilar, olardilar. Shulardan bittasi Salmon al-Farsiy Handaq jangida chuqur ko'ylashni Rasulullohga maslahat bergan. Rasululloh birga tushib o'zlari chuqur ko'ylaganlar. Men payg'ambarman aql o'rgatma demaganlarda. Chunki ilm kimda? Ilm hammada bo'ladi. Katta olim imom bo'lsa, u hadisdan, Qur'ondan olim, iqtisoddan olim emas, meditsinadan olim emas. Masjidda qurilish bo'lsa, arxitektorga aql o'rgatishga haqqi yo'q imomdir. Lekin mana uni shaklini bunday qilib bering, to'g'ratxonani bunday qilib bering deyish mumkin. Lekin uni qanday qurilish baquvvat bo'lishiga imom aralasha olmaydi. Nimaga? Chunki u madrasada arxitekturani o'qimaganda, hadis o'qigan, Qur'on o'qigan, tafsir o'qigan. Bir joyi og'risa, borib olib doktorga aqllilik qilib qilinmaydi. Nimaga? Chunki bizga madrasada meditsina o'qitilmaganda. Uni medinstitutda o'qiganlar biladi, kimi qanday lecheniya qilishdi. Endi diniy sohada sizlar endi bizga aralashmasliklaring kerak. Chunki sizlar bizda o'qimagansizlar. Tan olsangiz ham olmasangiz ham. Chunki madrasada o'qiganmiz, madrasada din chuqurroq o'qitiladi. Ikkita madrasada o'qiganmiz. Qur'on nima va undagi hukmlar, hadis nima va undagi hukmlar, mana marosim, buni qanday o'tkazish. Domlaga kelib bilimdonlik qilmaslik kerak-da. Kim bo'lsin? Biladi o'z domla nimani qanaqa qilish. Buni aqib qo'ying, buni aqib qo'ying deb diniy yo'nalishda aralashmaydi.